Assalomu alaykum. Kod uzuvchi maxsus Spring JDBC darslariga xush kelibsiz. Yana bir marta assalomu alaykumlar. Sizlarni Atto loyihasi ko'rganimdan bahoyatda xursandman. Bugun sizlar bilan xudo xohlasa, Atto loyihasida cheksiz menyuni ko'rib chiqamiz. Ya'ni bizga shu menyu chiqib turishi kerak. Kiritgan sonimiz asosan qandaydir ekshilar bajarish kerak bo'ladigan o'sha cheksiz menyuni chiqarib qo'yishimiz kerak. Cheksiz menyu deb yaxshi tushuntirib bera olmadim. Shu video davomida xudo xohlasa chiroyli qilib chiqamiz. Demak, o'tgan darsda mana shu loyihani biz start konfiguratsiya qilib, o'sha nimadan IO containerdan main controller deb nomlangan binni olib, uni start metodini chaqirib qo'ygan edik. Va mana shu joygacha kelib, mana bu menyular xullas shu narsa ishlab turibdi. Endi mana shu joydan bizda shu son kiritganimizdan keyin o'sha songa tegishli bitta metod chaqirilishi kerak. Agar shu son xato kiritsa, demak o'sha cheksiz loopga tushib qolish kerak. Bu narsani sizlar bilan qilishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, buni qanday qilamiz? Oddigina while'da qilib qo'ysak bo'ladi. Masalan, while, masalan, mana bitta budin ochamiz, b deb teng boshla true deb qo'yamiz, i mana bitta b deb qo'yamiz. Ya'ni cheksiz aylanib turursin. Va mana shu joyda sizlar bilan mana bu menyularni ko'rsatib qo'yamiz. Xo'p, ya'ni menyu ko'rinadi. Xullas, i mana bir qandaydir son nimadan get menyu, get number'dan olib kelinadi. Xo'p, endi mana shu numberni ichi bo'lish numberimiz bo'lishi mumkin 1 2 3 yoki 0 lar yoki boshqa bir qandaydir son bo'lishi mumkin va o'sha songa qarab tegishli metodni chaqirishimiz kerak. Uning uchun biz switchlardan foydalanamiz. Switch mana shu yozilardi, ismi turdi. Shotda ismi chiqib qolgan o'xshaydi. Xo'p, case 1 ni yozamiz, masalan 1 deb yozsak, agar 1 bo'lsa bizda mana bu endi nimani olsak bo'ladi? Mana buni yozmasak ham bo'ladi, istaringizda bo'lsa qandaydir metodni chaqirib qo'ysak bo'laveradi. İyi, masalan, put soqib ketaveramiz hozircha. Bu bo'lgandan keyin break deb yozib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, keyin yana yozamiz. Case 2 bo'lsa, qandaydir ishlarni bajardiymiz. Endi biz bu yerda o'sha registration metodni o'zimiz chaqirib qo'yamiz. Xo'p, case 3 qilsak, xo'p, mana bu joydan case 3 da o'sha make payment metodlarni ham chaqirib qo'yamiz. I default case 0 deb yozamiz. Case 0 deymiz. Agar shu menyudan chiqib ketishni xohlasa, biz mana bu joyda o'sha buni qiymatini false ga aylantirib qo'yamiz, ya'ni mana bu loop o'z avtomatik to'xtab, dastur o'z ishini tugatish uchun. Va mana shu yerda break yozib qo'yamizda, i mana bu joyda default yozib qo'yamiz. Defaultda ham oddiygina yozib qo'ysak, masalan, son xato kiritilgan deb, masalan, number wrong deymizda. Ya'ni bunaqa son yo'q degan ma'noda chiqarib qo'yamiz. Yi bo'ldi, so'zni chiqarib qo'yiramiz bo'ldi. Xohlasak orqasiga mazgi deb qo'shimcha qo'shib qo'ysak bo'ladi. Yi shu loop bizda cheksiz va cheksiz aylanib ketish kerak bo'ladi. Tinchatib ko'ramiz, bismilloh deb. Mana bu ishlatib ko'rsak. Yi masalan, bitta sonni kiritsak, mana bu joyda esangizdami, sizga println'ni print qilib qo'yamiz dedi mana bu joyda. Mana hozir son kiritishimiz kerak. Kiritmoqchi bo'lgan sonimiz mana o'sha nimani choose number'ni to'g'risida turibdi. Pastda emas. Xo'p, birni olsak, o'sha bir keldi, case'ga kirdi, xullas nimadir nimadir ishlar bajariladi va menyu bizga yana qaytadan ko'rsataveradi. Xo'p, 3 ta xuddi shoqol negadir 2 ni bosgandan keyin bu to'xtab qoldi. Ha, nima uchun? Chunki biz bu yerda breaklarni yozmagan edik. Sharmanda esim chiqib qoldi-yu. Va mana shu yerda hisni qaynadi. Mana bu joyda hozir men nima ish qilyapman? Har doim boshqa klassda bo'lsam, menga borib uni start berishim kerak. Agar boshqa klassda tursa, mana bu joyda o'sha run method ko'rinmaydi. Uning uchun biz mana buni edit config qilib, o'sha menni ko'rsatib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, application qilib yozdim. Demak, boshidan ko'rsataman. Carrot yozdik, mana bu yerda edit configuration plus atmos y mazgi atmos kerak emas. Bizga at application, application yozib, masalan, mana bu yerda o'sha main deb yozamiz, bir qandaydir nom beramiz va o'sha main klassni ko'rsatib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Mana o'zi main klassni topdi, agar topmasa projectni tanlab, shu main klassni topib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Okay qilamiz, apply okay qilsak ham bo'ldi endi. Bo'ldi edi. Endi xohlagan joydan o'sha main klassni ko'radi, biladi va xohlagan joydan biz uni start berib yozib ketsak ham bo'ladi. Yoki ana shortcutni yodlab olsak ham bo'ladi. Shift F10 mi, Ctrl Shift F10 qilibmi, F9 qilib start berib olsak bo'laveradi. Demak, masalan, qandaydir sonlarni tersak, o'sha cheksiz ketaveradi. 0 ni bossam, dastur o'z ishini tugatadi. 0 ni bosganda mana bu yerda system end deb yozib chiqarib qo'ysak ham bo'ladi. Mana bu yerda
Süstüm, süstüm, entim tarzı var. Çağ mı, hayır mı, yaxşı qoling, salomat bo'ling deb nimadirlarni yozib qo'ysak bo'ladi. Va hokazo. Demak, menyumuz tayyor. Biz mana shu loyiha davomida bir nechta menyularni bajaramiz. Men bittasinigina shu chiroyli qilib boshidan oxirigacha yozib tushuntirdim. Qolganlarini copy pastlashing qilib, tiqillatib, tiqillatib o'zgartirib ketaveramiz. Endi boshida hamma narsani chiroyli qilib tushuntirishga harakat qilyapman. Maydalab, o'sha bilsak ham bilmasak ham, balkim esimizdan chiqib qo'ygandir degan ma'noda o'sha narsalar tushuntiriladi. Xo'p, bu narsa bo'ldi. Shu joyda bu narsa qotadi. Endi sizlar bilan Xudo xohlasa, keyingi darsda login qilish jarayonini sekin asta boshlaymiz. Demak, keyingi darsda ko'rishguncha xayr omon bo'ling va albatta videoga like qo'yish esingizdan chiqmasin. Albatta kanalimizga a'zo bo'lish esingizdan chiqmasin. Keyingi darsda ko'rishguncha xayr omon bo'ling va har doimgidek Don't be silly and the world.